Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizni hayratga soladigan, balki hatto g'azablantiradigan bir yangilik haqida gapirmoqchiman. Bu yangilik millionlab nafaqaxo'rlarimizning hayotiga bevosita ta'sir qiladi. Ularning kundalik turmush tarziga jiddiy o'zgarishlar kiritishi mumkin. Agar siz nafaqaxo'r bo'lsangiz yoki sizning ota-onangiz, buva-buvingiz bo'lsa, unda ushbu videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Negaki yaqin orada hukumatdan joriy etiladigan yangi qoidalar holatingizga, hatto kundalik hayotingizga juda katta ta'sir ko'rsatishi mumkin. Gap shundaki, ba'zi ijtimoiy imtiyozlar va qo'shimcha to'lovlar endi nafaqaxo'rlar uchun taqiqlanishi yoki jiddiy cheklanishi mumkin. Bu albatta shok xabar. Shu sababli iltimos ushbu videoni ko'rayotganingizda kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Bu bizga bunday muhim ma'lumotlarni ko'proq odamlarga yetkazishga yordam beradi. Keling muammoning mohiyatiga chuqurroq kiraylik. Avvallari vaziyat qanday edi va hozir nima o'zgaryapti? Oldinlari ko'plab nafaqaxo'rlarimiz nafaqa olish bilan birga oilaviy byudjetini yaxshilash maqsadida qo'shimcha daromad topish imkoniyatiga ega edilar. Ko'pchilik asosan norasmiy ravishda, ya'ni hech qanday rasmiy hujjatlarsiz mehnat shartnomalari tuzmasdan yoki yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tmasdan ishlashardi. Bu esa ularning asosiy nafaqasiga deyarli ta'sir qilmas edi. Bundan tashqari, ular shu bilan birga kommunal to'lovlar uchun imtiyozlar, jamoat transportida bepul yurish kabi bir qator ijtimoiy yordam dasturlaridan va davlat tomonidan beriladigan turli subsidiyalardan foydalanishda davom etishardi. Ko'pchilik uchun bu qo'shimcha daromad va imtiyozlar kun kechirish, dori-darmon sotib olish yoki nevaralariga biror narsa olib berish uchun muhim manba edi. Davlat ularning norasmiy daromadlariga e'tibor qaratmas edi yoki aniqlash mexanizmlari yetarli darajada rivojlanmagan edi. Ammo endi vaziyat tubdan o'zgaradi. Davlat nafaqaxo'rlarning daromadlarini yanada qattiq nazorat qilishga kirishmoqda. Yangi qonun loyihasiga ko'ra, agar nafaqaxo'rning rasmiy yoki hatto norasmiy yo'l bilan olingan qo'shimcha daromadi ma'lum bir miqdordan oshsa, ular ilgari olib kelgan ba'zi ijtimoiy imtiyozlardan mahrum bo'lishi yoki bu imtiyozlar sezilarli darajada qisqartirilishi mumkin. Ya'ni gap nafaqaning o'zini bekor qilish haqida emas, balki nafaqa bilan birga beriladigan va ko'plab qariyalarimiz uchun juda muhim bo'lgan kommunal to'lovlar uchun subsidiyalar, tibbiy xizmatlarga chegirmalar, jamoat transportida imtiyozli yurish va boshqa turdagi ijtimoiy yordam to'lovlari haqida ketmoqda. Bu o'zgarishlar davlat byudjeti xarajatlarini optimallashtirish, ijtimoiy adolatni ta'minlash va norasmiy bandlikni kamaytirish maqsadida amalga oshirilmoqda. Davlatning maqsadi yordamga muhtoj bo'lganlarga haqiqiy yordam berish va ortiqcha daromadga ega bo'lgan, ammo imtiyozlardan foydalanishda davom etayotgan shaxslarga beriladigan resurslarni tejash. Shu bilan birga norasmiy mehnat faoliyatini rasmiylashtirishga undash ham ko'zda tutilgan. Endi ushbu yangilikni batafsil ko'rib chiqaylik. Nimalarni bilishingiz kerak, kimlar xavotirlanishi kerak va kimlar xavotirlanmasa ham bo'ladi. Birinchi navbatda shuni bilish kerakki, yangi qoidalar barcha nafaqaxo'rlarga bir xilda ta'sir qilmaydi. Asosiy e'tibor nafaqadan tashqari qo'shimcha daromadga ega bo'lgan nafaqaxo'rlarga qaratiladi. Bu daromadlar ish haqi, tadbirkorlikdan tushgan foyda, ijara to'lovlari, xizmat ko'rsatishdan olingan pullar va hatto bank o'tkazmalar orqali kelib tushgan muntazam mablag'lar bo'lishi mumkin. Davlat endi bu manbalarni yanada shaffofroq nazorat qilishni rejalashtirmoqda. Eng muhim jihat bu daromadning miqdori. Agar nafaqaxo'rning umumiy daromadi nafaqa bilan birga mamlakatda belgilangan, aytaylik, 2 barobar minimal iste'mol xarajatlari miqdoridan oshsa, aynan o'shanda imtiyozlarni yo'qotish xavfi yuzaga keladi. Minimal iste'mol xarajatlari miqdori doimiy ravishda yangilanib turishini hisobga olsak, hozirgi kunda bu chegara taxminan 2 million 700 ming so'm atrofida bo'lishi mumkin. Bu shunchaki misol, aniq chegara hukumat qarori bilan belgilangan bo'ladi. Kimlar xavotirlanishi kerak? Birinchidan, rasmiy nafaqasi bor-u, lekin shu bilan birga norasmiy ravishda muntazam daromad topayotgan nafaqaxo'rlar. Masalan, qo'shnilarga tikuvchilik xizmati ko'rsatayotgan, bozorlarda kichik mahsulotlar sotayotgan, repertorlik qilayotgan yoki do'konlarda part-time ishlayotgan. Ammo bularning barchasini hech qanday rasmiy hujjatlarsiz amalga oshirayotgan kishilar.
Ularning daromadlari bank kartalari orqali muntazam ravishda kelib tushsa yoki boshqa yo'llar bilan aniqlansa, ular imtiyozlardan mahrum bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, rasmiy ravishda ishlayotgan, ya'ni pensiya olib turib, rasmiy ish joyida yarim stavkada yoki to'liq stavkada faoliyat yuritayotgan nafaqaxo'rlar. Ularning ish haqi nafaqasi bilan birga yuqorida aytilgan chegara miqdoridan oshib ketgan taqdirda ularga ham ba'zi imtiyozlar bekor qilinishi yoki kamaytirilishi mumkin. Kimlar xavotirlanmasa ham bo'ladi. Asosan faqat o'z nafaqasi hisobiga yashaydigan, qo'shimcha daromad manbalariga ega bo'lmagan nafaqaxo'rlar. Shuningdek, vaqti bilan bir martalik kichik miqdorda daromad topadiganlar, masalan, eski narsani sotish, kichik sovg'alar olish ham xavotirlanmasa bo'ladi. Muhimi daromadning muntazamligi va miqdori. Keling, aniq misollar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi misol, ammo Gulchehra. U yetim yoshda 1 million 500 ming so'm nafaqa oladi. Shu bilan birga u uyda non pishirib, qo'shni do'konlarga yoki tanishlariga sotadi. Oyga bu faoliyatdan o'rtacha 1 million 200 ming so'm norasmiy daromad topadi. Bundan tashqari, chet elda ishlaydigan farzandi har oy bank kartasiga 500 ming so'm yuborib turadi. Ammo Gulchehraning umumiy oylik daromadi 1 million 500 ming nafaqa, lus 200 ming, farzand yordami 300-200 ming so'm. Yangi qonun loyihasida belgilangan chegara, aytaylik, 2 million 700 ming so'm bo'lsa, ammo Gulchehraning daromadi bu chegaradan oshib ketadi. Natijada u ilgari foydalanib kelgan kommunal to'lovlar uchun subsidiya, masalan, gaz va elektr energiyasiga beriladigan chegirma ehtimol bekor qilinadi. Bu uning oylik xarajatlarini sezilarli darajada, aytaylik, 300 ming so'mga oshirishi mumkin. Uning uchun bu katta yo'qotish bo'ladi. Davlat bank o'tkazmalarini kuzatib yoki mahalladagi so'rovlar orqali uning norasmiy daromadlarini aniqlashi mumkin. Ikkinchi misol, ota Akrom. U 65 yoshda 1 million 800 ming so'm nafaqa oladi. Uning boshqa hech qanday qo'shimcha daromadi yo'q. Uy hovlisida o'z ehtiyoji uchun kichik sabzavot ekadi, lekin ularni sotmaydi. Ota Akromning umumiy daromadi faqat nafaqasidan iborat. Ya'ni 1 million 200 ming so'm. Bu esa belgilangan 2 million 700 ming so'm chegarasidan past. Shuning uchun ota Akrom hech qanday xavotirsiz ilgari olib kelgan barcha ijtimoiy imtiyozlardan foydalanishda davom etishi mumkin. Uning uchun hech narsa o'zgarmaydi. Uchinchi misol, opa Zaynab, u 62 yoshda nafaqada. 1 million 400 ming so'm nafaqa oladi. Nafaqadan tashqari, u kichik bir xususiy bog'chada tarbiyachi yordamchisi bo'lib, rasmiy ravishda yarim stavkada ishlaydi va oyiga 1 million 300 ming so'm maosh oladi. Opa Zaynabning umumiy daromadi 1400 ming, nafaqa 300 ming, ish haqi 700 ming so'm. Agar chegara aniq 2 million 700 ming so'm qilib belgilansa, u chegara darajasida bo'ladi. Bu holda uning imtiyozlari qisman saqlanib qolishi yoki chegara biroz pasaytirilsa bekor bo'lishi mumkin. Agar u rasmiy ishidan tashqari uyda qo'shimcha repetitorlik qilganida va buning evaziga oyiga 500 ming so'm norasmiy daromad topganida edi, uning umumiy daromadi 3 million 200 ming so'mga yetib, imtiyozlardan to'liq mahrum bo'lar edi. Opa Zaynab kabi holatlarda rasmiy bandlik va rasmiy daromadlar ochiq oydin bo'lgani uchun davlat uchun ularni hisobga olish osonroq. Endi esa ushbu qoidalar yuzasidan istisnolar, e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydigan qiyinchiliklar va nozik jihatlar haqida gaplashamiz. Istisnolar har qanday qoidada bo'lgani kabi, bu yangi qoidalarda ham istisnolar mavjud bo'lishi mumkin. Ba'zi turdagi daromadlar hisobga olinmasligi mumkin. Masalan, bir martalik katta bo'lmagan sovg'alar, yaqin qarindoshlardan moddiy yordam, agar bu muntazam va katta miqdorda bo'lmasa. O'zining shaxsiy tomorqasida o'stirilgan mahsulotlarni faqat o'z iste'mol uchun ishlatishdan kelgan daromad, sotish emas. Ba'zi hollarda agar nafaqaxo'r kichik turar joy binosini, masalan, bir xonali kvartira ijaraga bergan bo'lsa va bu uning yagona qo'shimcha daromad manbai bo'lsa, bu ham alohida ko'rib chiqilishi mumkin. 2. Kam daromadli oilalarga beriladigan ba'zi imtiyozlar saqlanib qolishi mumkin. Agar nafaqaxo'r oilasi ijtimoiy holati bo'yicha juda kam daromadli toifaga kirsa, hatto qo'shimcha daromadi chegara miqdoridan bir oz oshsa ham, ularga ba'zi asosiy ijtimoiy imtiyozlar, masalan, eng muhim oziq-ovqat mahsulotlariga subsidiyalar saqlanib qolishi mumkin. Bu ijtimoiy himoya mexanizmlari doirasida ko'rib chiqiladi. Maxsus xizmatlar uchun beriladigan nafaqalar.
urush faxriylari, mehnat qahramonlari, ba'zi davlat mukofotlari sohiblari kabi shaxslar uchun nafaqalar va imtiyozlar alohida qonun hujjatlari bilan tartibga solinadi va ularga nisbatan boshqa qoidalar amal qilishi mumkin. Bu toifadagi nafaqaxo'rlar ko'pincha qo'shimcha daromadga ega bo'lsalar ekan, ularning imtiyozlari saqlanib qolishi ehtimoli yuqori. Qiyinchiliklar va nozik jihatlar. 1. Daromadni to'liq ko'rsatmaslik xavfi. Ba'zi nafaqaxo'rlar imtiyozlardan ayrilmaslik uchun daromadlarini yashirishga urinishi mumkin. Ammo davlatning nazorat mexanizmlari to'g'ri kuchayib bormoqda. Bank kartalariga tushadigan muntazam o'tkazmalar, naqd pul muomalasining elektron nazorati, hatto ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyat ham kuzatilishi mumkin. Norasmiy daromadlarni yashirish jarima, imtiyozlardan to'liq mahrum bo'lish va hatto qonuniy javobgarlikka tortilish kabi jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bu yerda risklar foydadan ancha yuqori bo'lishi mumkin. 2. Hisoblash murakkabligi. Daromad turlarini hisoblash juda murakkab bo'lishi mumkin. Ish haqi, tadbirkorlikdan tushgan daromad, ijara xizmat ko'rsatishdan olingan pullar va farzandlar tomonidan yuborilgan mablag'lar qanday yig'iladi? Har bir daromad turining o'z soliq bazasi va hisoblash usuli mavjud. Bu yerda pensiya fondi yoki ijtimoiy himoya bo'limlari aniq mexanizmlarni ishlab chiqishi kerak. Bu esa nafaqaxo'rlar uchun tushunarsiz va chalkash bo'lishi mumkin. O'tu, bank o'tkazmalari nazorati. Zamonaviy davrda bank kartalari orqali pul o'tkazmalari keng tarqalgan. Davlat barcha bank o'tkazmalarini kuzatishi mumkin. Agar sizga do'st yoki qarindosh tomonidan shaxsiy ehtiyoj uchun pul o'tkazilgan bo'lsa, bu daromad sifatida qabul qilinmasligi kerak. Agar siz biror xizmat ko'rsatganingiz uchun muntazam ravishda pul o'tkazmalarini qabul qilsangiz, bu daromad sifatida baholanishi mumkin. Bu yerda aniq chegarani bilish juda muhim. Shuning uchun yaqinlaringizdan yordam olayotgan bo'lsangiz, bu o'tkazmalarning maqsadi aniq bo'lishi va buni isbotlay olishingiz kerak. Tet, mulkka egalik va daromad. Ikkinchi kvartira yoki boshqa ko'chmas mulkka egalik qilish, agar u daromad keltirmasa, masalan, ijaraga berilmasa, hech qanday muammo tug'dirmasligi kerak. Ammo agar bu mulk ijaraga berilgan bo'lsa va bu rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tkazilmasa, u holda bu ham norasmiy daromad sifatida ko'rib chiqilishi mumkin. 5. Oilaviy daromad va shaxsiy daromad. Ba'zi ijtimoiy dasturlar oilaviy daromad hisobga oladi. Boshqalari esa faqat nafaqaxo'rning shaxsiy daromadini. Yangi qoidalarda aynan qaysi usul qo'llanilishi aniq belgilanishi kerak. Bu juda muhim nuansa, chunki oila a'zolarining daromadi pensiyaning o'ziga ta'sir qilmasa ham ijtimoiy imtiyozlarga ta'sir qilishi mumkin. 6. Vaqtinchalik daromad. Bir martalik katta miqdordagi daromad, masalan, avtomobil sotishdan olingan mablag' muntazam daromad sifatida qabul qilinmasligi kerak. Qoidalar doimiy va barqaror daromad manbalariga qaratilgan bo'ladi. Bu yangi qoidalar hali to'liq kuchga kirmagan bo'lsa-da, ularga tayyor turish juda muhim. Endi esa eng muhim qism, amaliy maslahatlar. Siz nima qilishingiz kerak? Barcha daromad manbalaringizni ko'rib chiqing. Birinchi navbatda nafaqadan tashqari qanday daromad manbalariga ega ekanligingizni to'liq ro'yxatini tuzing. Rasmiy ish joyidan oladigan maoshlaringiz, tadbirkorlikdan keladigan foyda, ijaradan keladigan to'lovlar va hatto norasmiy tarzda qo'lga kiritayotgan har qanday mablag'. Hatto o'z bank kartangizga muntazam kelib tushadigan pul o'tkazmalarini ham hisobga oling. Har bir manbadan oyga o'rtacha qancha daromad olayotganingizni aniqlang. 2. Umumiy daromadingizni hisoblang. Nafaqangizni va barcha qo'shimcha daromadlaringizni qo'shib, umumiy oylik daromadingizni hisoblang. So'ngra bu summani davlat tomonidan belgilangan chegara miqdori bilan solishtiring. Chegara miqdori rasman e'lon qilinganda uni diqqat bilan kuzatib boring. Odatda bu minimal iste'mol xarajatlari yoki bazaviy hisoblash miqdorining ma'lum karrali miqdorida belgilanadi. Agar sizning umumiy daromadingiz bu chegaradan oshib ketsa, siz imtiyozlarni yo'qotish xavfi ostida bo'lasiz. Daromadingizni rasmiylashtirishni ko'rib chiqing. Agar siz norasmiy ravishda daromad topayotgan bo'lsangiz va bu daromad chegara miqdoridan oshib ketsa, uni rasmiylashtirish haqida o'ylab ko'ring. Yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tish yoki o'z-o'zini band qilgan shaxs sifatida faoliyat yuritish orqali siz qonuniy ravishda ishlashingiz va kelajakda nafaqa ballaringizni ham oshirishingiz mumkin. Ba'zi hollarda bu kichik soliq to'lovlari evaziga yuridik himoyaga ega bo'lish va tinchgina ishlash imkonini beradi. Soliq organlari bilan bog'lanib,
o'zingizga mos keladigan soliq rejimini aniqlashtiring. 4. Ijtimoiy himoya organlariga murojaat qiling. Aniqlik kiritish uchun mahalliy pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki ijtimoiy himoya agentligining hududiy bo'linmalariga murojaat qilishdan tortinmang. Ular sizga yangi qoidalar, daromadlarni hisoblash usullari va imtiyozlarni saqlab qolish imkoniyatlari haqida batafsil ma'lumot berishlari kerak. Qayerga borish kerak degan savolga javob. Fuqarolarning murojaatlarini qabul qilish markazlariga yoki bevosita pensiya jamg'armasi bo'limlariga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn qabulxonalar yoki kol markazlar orqali ham maslahat olishingiz mumkin. 5. Qanday hujjatlar kerak bo'ladi? Sizdan daromadlaringiz to'g'risidagi ma'lumotnomalar, agar rasmiy ish joyingiz bo'lsa, bank hisob varaqlaridan ko'chirmalar, mulkka egalik huquqi to'g'risidagi hujjatlar va boshqa qo'shimcha daromadlarni tasdiqlovchi hujjatlar talab qilinishi mumkin. Bularning barchasini oldindan tayyorlab qo'yish yaxshi. 6. Agar imtiyozlaringiz asossiz ravishda bekor qilinsa, agar sizga tegishli bo'lgan imtiyozlar asossiz ravishda bekor qilinsa, ushbu qaror ustidan shikoyat qilish huquqiga egasiz. Buning uchun yozma ariza bilan tegishli organlarga murojaat qilishingiz va o'z holatingizni batafsil tushuntirib, barcha zarur hujjatlarni ilova qilishingiz kerak bo'ladi. Kerak bo'lsa, ijtimoiy ta'minot masalalari bo'yicha mutaxassislashgan huquqshunosdan maslahat oling. Ular sizga qonuniy yo'l bilan o'z huquqlaringizni himoya qilishga yordam beradi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, aziz do'stlar, bu yangilik ko'plab nafaqaxo'rlarimizning hayotiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ammo xavotirga tushishdan ko'ra, vaziyatni to'g'ri baholash va tegishli choralar ko'rish muhimdir. Bilimli bo'lish va o'z huquqlaringizni bilish har doim afzallik beradi. Davlatning maqsadi kambag'al va yordamga muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlash ekanligini unutmang. Agar sizning daromadingiz yetarli bo'lsa, imtiyozlardan foydalanmaslik orqali siz haqiqiy muhtojlarga yordam bergan bo'lasiz. Unutmang, bu sizning huquqlaringiz va moliyaviy barqarorligingiz haqida. Ushbu yangiliklar haqida qanday fikrdasiz? Sizningcha bu o'zgarishlar adolatli bo'ladimi? Fikringizni sharhlarda qoldiring. Biz har bir izoni o'qib chiqamiz. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling, toki bunday muhim ma'lumotlarni hech qachon o'tkazib yubormang va doimo xabardor bo'lib turing. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha